Assalomu alaykum sahifamiz obunachilari va O'zbekistonda kuzatuvchilar. Vodiyda metan zapravkalar bugun ochilmaydi degan xabarlar berilmoqda va ko'p xabarlar har yarim soat, bir soatda o'zgarib turibdi. Shunga ko'ra kecha e'lon qilingan soat 10:00 dan 16:00 gacha ochilishi kerak bo'lgan vodiy zapravkalari va Toshkent viloyatlarida, tashqi viloyatlarda amal qiladi, faqatgina viloyatdan tashqarida. Energetika vazirligi rasman bu haqida e'lon qilgan. Biz u mana shu vodiyda tashqarida deb xabar berganmiz. Vodiy viloyatlar esa hokimlik bilan kelishilgan holatda hozirda vodiyda gaz birinchi navbatda aholi uchun xonadonlar, ijtimoiy obyektlar yetkazib berishi eng birinchi o'rinda turadi. Ovora bo'lib metan zapravkaga borib yurmanglar, albatta ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib turinglar. Telegram yoki sahifamizda kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib, kommentariy yozib ketasizlar va albatta biz vodiyda metan zapravkalar bo'yicha yangilik bo'lsa, birinchilardan bo'lib albatta mana shu sahifamizda xabar beriladi. Obuna bo'lib, videoga like bosib qo'ysanglar, metan zapravkalar soat o'yinlari va soat ochilishi, yopilishigacha vaqt menlar xabar berilsa e'lon qilamiz.